Hürmetli vatandaşlarlık şiyelerini yukarıda görüp ettik. Endilikte vaziyet ve muhakeme. Bugünkü İslah 2022 yıl 7. ayının 6. günü. Özbekistan, Qaraqalpaqistan Avtonom Cumhuriyeti o'rtasidagi mojaro asosiy qonunni o'zgartirish loyihasining o'ttirib qo'yilishi va bu asosiy qonunda burun belgilangan muqimlashtirilgan Qaraqalpaqiston Avtonom Cumhuriyetining huquq majburiyatlari masalan referendum orqali O'zbekiston Cumhuriyetining qarmog'idan chiqib ketishga bo'ladi deydigan bir modda bor ekanda bizga. Bu asas qonun to'liq ma'lum emas. Biroq Qaraqalpaqiston shuni namoyish ko'tarishdan avval O'zbekiston tuyuqsiz asas qonunni o'zgartirgan bo'ldi. Uning ustiga O'zbekistonning prezidenti Shavkat Mirziyoyev naq maydonga berib, balki va'da bergandek asosiy qonunni o'zgartirish qonun loyihasini amaldan qoldirish kuchga yiqinmaslik, tasdiqlamaslik degan ma'noda o'zi aytibdi. Bu yo'lni yaxshi tanlabdi. Dastlabda shu qonun loyiha e'lon qilinib namoyish bo'ldi. Endi u qonun loyihani bekor qildigan bo'ldi. Buning keyinida aylanib kelib, bu namoyishga o'q chiqadi degan gapni nima deymiz vatandoshlarimiz? Bu devletning o'zining ishi, devletning amolligi, devletning bexatarligi bu O'zbekistonning o'zining ishi. Deyli. Endi Shavkat Mirziyoyevning hozirgacha shaxsan mendek bir odamga nisbatan bergan ta'siridan aytganda eg'ir besak, tamkin, o'zini tutib ola oladigan har qanday voqea va siyosiy ishlarga duch kelganda eg'ir besiqlik bilan bemalol muomala qila oladigan shundoq cho'ng sifatlik bir prezidentning obrazi mening oldimda gavdalanadi, ko'rinib turadi vatandoshim. Mana shu degidek bir qatim Qaraqalpaqiston o'xshash gap. Qaraqalpaqiston, Qozog'iston, O'zbekiston hammasi bir tildagi bir madaniyat muhitidagi millatlar tektidan aytganda birga yashagan o'zbeklar bilan qozoqlar bilan birga yashayotgan Qozog'istonda bu Qalpaqiston rayoni bor ekan. Tuyuqsiz o'q chiqarib, bir o'q chiqarish bilan 18 nafar odamni etib o'ldirdi desa vatandosh bu. Ochig'ini aytganda insoniyatchilik yoki hatto O'zbekiston xalqining o'zining davlat axloqini, o'zbek xalqining o'zining axloqini qabul qila olmaydigan bir ish bo'ldimi qanday? Masalan, bir qatimda bostirishga o'q chiqarish degan gap bu ogohlantirish bermay yoki bu ishning nima ekanligini tushuntirmay turib Qaraqalpaqlarga yoki Qaraqalpaqlarning fikr talablarini anglamay turib o'q chiqarish bu sal oldirang'iliqmi yoki qanday vatandoshlar? Ben şunu sizlerden aldığına taşla bakay. O bir ikinci devlet, o devletin taşkı içki siyasi doğrusu bizim gibimiz yok. Biz fakat kişilik hukuk doğrusuzlu gap kılgıcı adamlar. Şuna kişilik hukuk dairesi de kişilik hukuk ahlak düşünceleri de ve kişilik hukuk ahlak himayetleri de bu dairede fikir kılımız vatandaşlar. Bir iş bulmayla koçuğa çıkmaydı, bir iş şuarda toğlu şıgılı enin o'q çıkırış degen. Bu taza kabul kılıqlı bulmaydıgan iş o vatandaşa. Bu yıl Qozog'istonda 1. ayının 5. gün namoyish oldu. Zor ko'lamlik namoyish oldu. Biz şu vaqtda bu namoyishdan suyundi Qozoq xalqidan. Xitoy Kompartiyasining O'rta Osiyoga singib kirishining nima uchun ekanligi berilgan bir signal dedi. Qozog'istonda ko'tarilgan namoyish bir signal dedi. Qozog'iston namoyish bostirildi, hatta Rossiya askar avatib shundaqla qovdirish kategoriyasidagi davlatlar yoki shu tashkilot qazo davlatlar askar avatib Qozog'istonda bu namoyishni bostirdi. Nurg'un odam qo'lga ilindi. Endi 6 oy o'tgandan keyin bu ishning O'zbekistonda yuz berishi, masalan,
devlet amallığı, devlet bexatarlığı, devlet siyaset, əminlik, xalqның turmuşu, o bu deydiğen işte her qandaq devlette bulunduğun iş. Endi Özbekistan'ın bu derecede ok çıkarışını şahsen ben kişilik hukuk faaliyetçisi sifatida qabul qilolmadim vatandaşım. Onun üstüge Qozog'istonning prezident To'qayev tilpinda so'zlashib, Toshkent taraf bilan yani prezident Shavkat Mirziyoyev bilan ko'rishib, shundaq debdiki biz O'zbekiston Jamhuriyatiga prezident mahkama ishxonasining ve Qaraqalpaqlar meselesi namoyishini bir taraf qilishda qo'llangan tadbirni qo'llaymiz debdi. Qarşalımız debdi. Qarşalımız degan hamda qo'llaymiz degan vatandaşlar. Onun üstüge Qozog'istonda yaşaydigan Qaraqalpaqlar var ekan. Bir rayonda Qaraqalpaqlar yaşaydi ekan Qozog'istonda. To'qayev mushuni ko'zda tutdimi, nazar tutdimi bilgili bo'lmaydi prezident To'qayev. Endi qo'llaymiz degani, qarshi olamiz degani endi bir davlat sifatida bu yoki mundaq bo'lamti, yoki to'g'ri bo'lamti, yoki xato bo'lib qolamti, aldirab o'q chiqarib qoldinglar-ku deydigan ishlar bo'lamti yoki davlatlararo diplomatik munosabatlarda bunday gaplar bo'lmamdi, buni bilmaymiz vatandaşlar. Biz çünkü bu ameliyat, bu jarayon kirib kelgan millat emas, biz Uyg'ur degan. Lekin hozir qilayotgan gapimizmi shu O'rta Osiyoda shu davlatlarning hammasida bizning fuqarolarimiz Uyg'urlar yashayotdi vatandaşım. Bazılarida ko'p Uyg'urlar yashayotdi davlatlarning, bazılarida az bo'lsin Uyg'urlar O'rta Osiyoda yashayotdi. Şunlaşqa biz mushundaq ahvolda sal aldirang'uliq bo'ldimi qandaq deb aytamiz. Anda yaqinda Birlashgan Davlatlar Tashkilotining kishilik huquq yig'inida Qozog'istonning prezident To'qayev apandi kimning mustaqil bo'lishi, kimning mustaqil bo'lmasligi degandek masalalarda fikr qilibdi. Masalan, anglasam Tayvan masalasi, Tayvanning mustaqil bo'lishiga qarshi turamiz deb. Bu tashqi siyosat. Tashqi siyosatten dünyadaki milletlerinin hammasi mustaqil bo'lsin, mustaqilliği o'rin bersak, uni qo'llasak, bugungi davlatlarning soni 194 to'xtab qolmaydi, taxmi ko'payib ketadi. Bunda qoidan bo'lmaydi degan bir og'iz gapni qilibdi. Biz shaxsan hozir Qozog'istonning mustaqilligini qo'llab kelayotgan bir millat Uyg'ur. O'rta Osiyodagi har qanday millatning mustaqilligini qo'llab kelayotgan millat biz Uyg'ur. Endi bu yerda mustaqil bo'lsa bo'ladi, mustaqil bo'lmasa bo'lmaydi deydigan bundaq fikr va bundaq hukm qilishlar navbati deha Qozog'istonga kelmadi. Bunda mustaqil bo'lsa bo'ladi palani, mustaqil bo'lmasa bo'lmaydi palani deydigan hukm qilishlarmi? Qozog'iston prezidenti To'qayevlarning navbati emas vatandaşım. Endi bu nima deymiz? Endi safa masalasi desak, siyaset devletin tashqi siyasetinde dünyadaki başka devletlerge o'xshash, onu qo'llash, bunu qarshi onu himoya qilish, bunu rad qilish degan devletning diplomatik siyosati bo'lgan masala. Lekin millat mustaqilligini izlanayotgan millatlarga nisbatan u mustaqil bo'lsa bo'ladi, bu bo'lmaydi deydigan hukmni qilish bu bir tarafdan aytganda siyosat emas, bu bir safa masalasi vatandaş. Bilim sapası, siyaset sapası meselesi vatandaşı. Qaysi millet qandaq shart sharoit ostida mustaqillik talab qiladi va qandaq millat qandaq shart sharoit ostida mustaqillik talab qilinmaydi bu. Faqat shu millatlarning zulm, istibdod tizimi ostida yashayotgan millatlarning o'zining ishi. Xuddi davlat qurgan millatlarning ichki ishi, tashqi ishi o'zining ishi bo'lganda milletlerinin mustaqilligini asli keltirish, qurilgan, nabut qilingan davlatlarni asli keltirish uchun kurash qilish bu. Shu tarixga giribda bo'lgan va shu tarixda shuni bashidan ko'chirgan millatlarning o'zining ishi. Bilanda, shunlashqa biz O'rta Osiyo jamhuriyatlarining xalq va davlat boshqarish ishlarida qanday aktiv, qanday prinsiplar, qanday siyosatlar ish qilishini himoya qilamiz. Shundaqla 1-oyning 5-kuni Qozog'istonda yuz bergandek, Andilati 7-oyning 1-kuni Qoraqalpog'iston Nokos shahrida yuz bergandek,
namoyish va namoyish harakatlari yuz bersa, biz albatta bununla kişilik hukuk nuqtai nazari va prinsiplari asosida o'zimizning fikrini va ko'z qarashlarimizni bayon qilamiz vatandoshlar. Hozir navbatda, masalan, hozir yarim yil bo'laydi, Qozog'istonda birinchi oyda qo'lga olingan namoyishchilarni kesim qilingan bo'lsa-mi, Prezident To'qayev afandining endi turmadan qo'yib berishini bir namoyishga Prezident To'qayev afandining turmadan qo'yib berishini umid qilamiz. Shundaqla qo'lga olingan Qoraqalpog'istonda qo'lga olingan namoyishchilarni Prezident Shavkat Mirziyoyevning ham ularni turmadan qo'yib berishini umid qilamiz. Chunki biz kishilik hukuk jangchilari biz.